İctimai tarmaqdaki xatarlar, İctimai tarmaqdaki yaxşilik bilen birge yomonliklarni ko'payib ketishligi, ko'p ailelerini buzilishligi, ikki musulmonni bir-biriga düşman bo'lib qolishligi, ilimsiz ixtiloflar, bir-biriga bo'g'zu adovatlar va hokazolar sabab bo'lyapti. Shuning uchun bu narsa eslatishlikka yanada muhtojroq. Rasulullah davrlarida, sahobalar, tabiiylar davrlarida internet bo'lmagan. İctimai tarmoq degan narsani o'zi bo'lmagan. Lekin bizni dinimiz Qur'on va sunnat qiyomatgacha keladigan savolga javob bo'laroq mo'jiza qilib nozil qilingan. Qur'onni hadis sharhlaydi. Shuning uchun Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Qur'on bilan birga menga Qur'on mislicha ilm berildi degan hadislari bor. Ya'ni biz Qur'ondan savolimizga javob topmasak, albatta hadisdan topamiz. Avvalo Qur'oni Karimga murojaat qilamiz. Xo'p, o'zi internet degan so'zni ma'nosi nima o'zi? Qaynaqa so'z? Qayerdan olingan? Bizning tilimizda emas. Ajnabiy tildagi qisqartma bu atama bo'lib internet xalqaro ma'lumotlar to'ri degan. Haqiqatda bir o'rgimchagi to'rini ko'rgan bo'lsangiz, har joyga o'zini iplarini osgan. Doim qachon bir o'lja kelishligini kutib turadi. Poylab turadi. İnternet ham butun dunyoga solingan to'r bu. Yaxshilik bilan birga yomonlik sodir bo'ladigan to'r bu. Shuning uchun buni ba'zi bir jihatlarini eslab va eslatib o'tishlikka hojat bor. Avvalo uni yaxshi tomonlarini eslaylik, internetni yaxshi tomonlarini. Misol uchun oladigan bo'lsak, falan bir shaharga uchmoqchisiz samolyotda. Bilet olish kerak, chipta olish kerak. Uyingizdan chiptaxona qancha uzoqlikda? Borasiz. Adam agar unda odamlar ko'p bo'lsa, navbat kutasiz. Navbatingiz keladi, vaqtingiz ketadi. Qancha pul sarflab yo'l haqqi qilib borasiz, o'zingizni shaxsiy mashinangizda bo'lsa-da, yoqilg'i va boshqa xarajatlar bo'ladi. Chipdan olasiz. Qancha vaqt, qancha xarajat, qancha umr ketadi. Endi internet orqali bu narsani bir zumda buyurtma qilib sotib olasiz. Borib ham o'tirmaysiz va arzonroqqa sotib olasiz. Nimaga? Chunki chipta sotadigan joyda o'zini ijarasi bor, xodimlarning ish haqqi bor, u yerni istish, sovutish asboblarga ketadigan xarajat bor va hokazo. Siz shundoq internetga kirasizda bir deganda o'zingizni chiptangizni sotib olasiz. Pul o'tkazishlik yo'li bilan. Borasiz, uchadigan kuningiz borib, haligini qog'ozdagi shaklini olib, o'zingizni joyingizni tayin qilib uchib ketaverasiz. Men bir chiptam ko'rinishidagi aytayapman. Boshqa bizni og'rimizni yengil qiladigan, uzog'imizni yaqin qiladigan ko'rinishlar juda ham ko'p. Ayniqsa buni yana ham dolzarbligi, muhimligi yaqin o'rtada o'rtaga tashlanib qoldi. Nima bo'ldi? Onlayn darslar ko'rinishda. Maktabda, universitetda va hokazoda boradigan bo'lsa, kasallik sababidan bir-biriga yaqinlashish mumkin bo'lmay qolganda onlayn darslar bo'ldi. Hozirgi kunda televideniyadan internet o'zib ketdi. Televideniya qolib ketdi. Chunki odamlar bilib qoldiki, televideniyada internetda ko'rsatilgandekka haqqoniy ma'lumotlar ko'rsatilmay qoldi. Ya'ni odamlar televideniyaga ishonmay qo'ydi. Internetga, ijtimoiy tarmoqqa kirsa, umuman boshqa yuz, televideniyada boshqa yuz. Ishonmaydi hech kim. Shuning uchun o'zini obunachilardan kundan kun ayrilyapti, yo'qotyapti.
tevhidini. Kim çöpçek geçenadı, kim ertek geçenadı, kim yolgon geçenadı. Doğru bazıda rastları hem, hakikatleri hem buladı. Lekin umumi salıştırganızda internette ham cüdeyem tez mal vat olası. Yengeliğini urunu da olası. Ham saf halat da olası. Lekin gahıda bu kuz boyamacılık hem buladı. Gahıda fitne hem buladı. Gahıda aldaş hem buladı. Şuna kalın.